Dada, men fokus qilishni o'rgandim. Malades bacham, menga nima bo'ladi hozir bu yerda? Dada, men bu fokuslarim bilan endi maktabga borib pul ishlayman. Bachchalar oldida pulni olaman qo'ldan. Xohlasangiz sizga bir ikkitasini ko'rsatishim mumkin. Ko'rsatgan bir ikkitasini ko'raylik qani, qo'lingdan nima keladi? Mana. Voy, onangga. Qanday qilding bacham? Bu sachoqsiz chalg'itish uchun dada, u kutilmagan zarba beraman-da shilapa ichidan olib. To'xta unda bacham. Hozir g'anini chaqirib kelaman, shu fokuslarni g'aniga ko'rsat. G'anijon, o'g'lim bor-ku, ana shu o'g'lim. Ha. Fokuschilik o'rgangan. Ha. Shunday fokus qiladi. Hayron qolasiz. Qani bitta ko'rsatsin qan. Как раз bitta yangi fokusim bor. U uchun menga qanaqa kerak bo'ladi? Hali hech kim ko'rmagan bu fokusni birinchilarda ko'rsataman. Voy! Yomon o'rgansiz. Voy! To'xtanglar. Meniki emas-ku bu. Kimiki unda? O meniki-ku. Yana bitta fokusim bor. Bu 100% o'xshaydi mana. Hoppa! Ko'rdingizmi? Bas balonlari 200% sifat nazorati. Undan tashqari jahon poligonlarida sinovdan o'tgan. Ham 4 ta fasl chidamli. Zo'r probegam beradi. Qalay? Ana bu foydali lekin bacham. Malades.